Assalomu alaykum Avto bozor obunachilari. Men hozir Qo'qon mashina bozorining Damas qatoridaman. O'sha Damas qatorini ham eng arzon tarafidaman. Hozir mana shu arzon tomondan syomkani qilib, bu yoqqa boshiga qarab yuraman. U yerda yangilari 22-lari turadi. Hozir mana shu yerdan syomkani boshlab, bir boshdan barcha mashinalarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan mashinam 2007-yil ishlab chiqarilgan Damas. Buni hozir bitta aylantirib ko'rsataman. Bu yoqqa kirasiga ekan, hozir sizlarga ma'lumotini to'liqroq egasidan olib yetkazishga harakat qilamiz. Salonlarini ko'ringlar, mashina 2007 213927 probelik ko'rsatyapti. Hozir bu qanchalik rost yoki o'zgartirilgan, hozir egasidan aniqlik kiritamiz buni. Poligi bor mashinada bu yoqlarni do'stlaringiz ko'rib turibsiz mana. Balon holatlari 12 bo'lishi kerak, temir, metal 65 tabek. Aka kirasiyasi qayerlarda? Oldi, kapalaydi, nima deydi uni? Kapalaydi. Kapalaydi pastda. Qaray aka buni. Mosta ovoz bormi yo'qmi? Faqat minadi xolos. Oladi minadi. Xarajati yo'q, motor qada qo'yib yubor xudo xolosa. U probek o'zinikimi yo o'zgarib ketganmi? 200 necha ming? Demek o'sha 2007 yildan beri o'sha probeldi. 17 yilda yilini mashinani probegiga bir kunga ham beraveramiz. Eshitdingiz do'stlar, mashinani minib tekshirib ko'rishga bir kunga ham berilar ekan. Yilini 17 dedizmi? 17 ekan do'stlar, 17. Video avvalda biz 2007 deb 2017 yil ishlab chiqarilgan ekan. O'shaning uchun probeg yozmay hayron bo'ldim. 2007 yilgi mashinada unaqa probeg bo'lmaydi deb. Xo'p, narxi necha bo'ladi aka buni? 7000 dan tushiramiz. 7000 kami bor kelishiladi. Telefon nomer berasizmi? 91. 91 kodi bilan 200 90 56 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlar egalarini o'zlaridan olinglar. Savdosi qanaqa bo'ldi bugun aka? So'rab ketishyapti. Qimmat aytgansiz shu. 8 da ma'qul kelmadi. Endi risk qo'shilgan, telefon qila olasizlar, mashinani tepasida dagivor qilinadi. Akalarimizga fat zo'r cho'nli pantali bifit hammasi bor va tishi g'ichiladigan orqa peshob qushiriyolar gijidorlarimiz va prostatitda sovg'atilgan akalar qurilishda yurgan akalarimizga prostatitga dorilar bor, tabiiy dorilar va bizda cho'nli tuymen jinsiy aloqa vaqtini cho'zadigan dorilarimiz bor, spreylari bor, minoksidillarimiz bor, kal akalarimizga minoksidillarimiz bor, original va tuk to'kadigan spreylarimiz, hamma narsamiz bor, ayollarga jenski switch rozichka krem maskalarimiz, hamma narsa bor. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin va mana bunday mashhur kallagillarimizgacha bor, soch to'kilayotgan ayollarimizga maska va bunday shampunlarimizgacha bor va jinsiy aloqani vaqtincha cho'zgan spreylarimiz bor. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Rossiyaning любой joyiga dastavka qilamiz, Moskvada metroga dastavka qilamiz, bespulni. Ishonch savdo endi YouTube'da. Qo'qondan navbatdagi ko'rsatadigan Damasimiz ham ko'ringlar, bu ham 2017 yil ishlab chiqarilgan ekan. Bundan keyingilarda boshqa yillardan chiqarishga harakat qilamiz. Xullas, hozirda ko'rib turgan mashinalar 2017 yilgi Damas. Kraskasini so'raganda bir 30% atrofida kraskasi bor deb aytib o'tyapti egalar, lekin kaltagi yo'q deyapti. Endi o'zingizlar tushunib olasizlar, 100692 km yurgan mashina. Hop, oldin bu yoqda kolonka malonkalar qo'yilgan ekan, hozirda yo'q. Ko'ringlar mana. Nu kolonka qo'yaman desiz, joyi bor ekan. Atak hozirda yechib olib qo'yilgan. Tagida poligi bor, bu yoqlar ham yechib olingan. Bu yoqda 3-chi qator o'rindig'i ham yo'q. Hozir narxini bilamiz sizlarga. Nomerlarini beraman, ma'qul kelsa aloqaga chiqarasiz. Rabochiy balon, yana bitta buni aytish kerak bo'lgan joyi, gaz yo'q mashina, benzinda ekan. Benzin egasi qani buni? Aka, mosta ovoz bormi? Yo'q, vaqtcha kulish demagan. Vaqtcha kulish demagan. Qarang, bu 30% desiz, qayerda endi u? Tomna pastida. Tomna pastda aylanasiz. Yo'q, kalta udar pudar una bo'lmagan. O'zimdan. Narxchi narxi buni. Narxi 6230 beraman. 6200 kami bor kelishiladi. Telefon nomeringizni aytasizmi? 90lik 506. 90 kodi bilan 506. 1191. 11 91. 91 telefon qila olasizlar. Bugun qanaqa bo'lsa odasiz. Endi 7.5 ga beraman, 5750 dollar. 5750 ga bermaysiz. Kamini qo'shganga berasiz, xudo xolasa. Bozoringiz bersin. Damas ishqibozlariga navbatdagi Damas ko'ringlar, 2011 yil ishlab chiqarilgan Maluchniy svetdagi Damas Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p, rabochiy balon ekan, 12.
328.000 probeydi maşinanı özü körsatı yaptı. Tarpeyde çekol, salonda sedeyine çekol, kovrik, morik. Hop. Kraskas hayırlar da ki buna? Kraskas. Kraskas aldı eşi bile arka kaput tazgın adamda. Kudarı yok. Aldı eşi bile arka kaput. İki de deyeti aldı. İki de deyeti aldı. 2011 yıldan beri. Kemmas mı bu? Kemmas mı değil mi? Kraskas. Hı. Arka kaput tazgın. Hop. Demek arka balonuz yakışı oldu ha? Oldu. Burası oldu. Arkada hızmat kılıp kılıp. Yok alıp koyuluyen yakışı arkaya koyuluyen. Şuna kalma? Şuna kalma. Gaz istemir mi? Gaz istemir. Ovoz bor mu? Ne madde? Ozgina bor. Ozgina bor. Ha, motor hada o'y karobkalarchi. Zo'r. Zo'r. Narxchi aka buni. Narxi 5.5. 5.5 kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Kelinchi aka buni. Hamma. Telefon nomer berasizmi? Ayting. 97 kod bilan 501 501 344 33 44. 44 telefon qila olasizlar. Qancha bermadim dedingiz? 4800. 4800 bermadingiz. Kamini qo'ssa berasiz dog'lab. Bozoringiz esa. Do'stlar, ko'ringlar, navbatdagi Damas 2013 yil ishlab chiqarilgan ekan. Bundan oldin 2011 ni ko'rsatgandim. Navbat mana 2013 yilgisiga. Balonlar yaxshi holatda ekan. Metalni ko'ryapsizlar, uzoqdan ham ko'rinyapti. Tonirovka oynalarida. Xo'p, salonlarni ko'ringlar. Polik, molik 139 000 km yurgan 2013 yilgi Damas. Hop, üçüncü kotor orunduğu yok. Polları. Bir salonu. Hop, bozor yuna tayarlanmayan maşini. Şu halata turup da. Hazır kızık kallar ya. Ha? Maşina makul ki gelirler ya. Bunu narxini aytaman, nomerlarini beraman, aloqa chiqishlaringiz mümkün bo'ladi. Aka, mosta ovoz bormi? Ovoz yo'q. Ochilmagan aka. Kraskas qayerlarda? Kraski faqat mana shu to'kada bor. Faqat mana shu to'kada bor, qolgan joy toza deyilyapti. Motor ochilmagan ekan. Narxchi aka, buni narxi? 6.5 ming so'rayapti. 6.5 kami bor kelishiladi. Bugun qanday kelishadi? Naqd pulga beriladi. Variant batareya yo'q. Savdosi qanaqa bo'ldi bugun? Savdosi 59 ga berilmadi. 59 ga berilmadi. Kamini qo'ssa berasiz, xudo xolasa. Telefon nomeringizni aytasizmi? 99 lik. 99 kod bilan 728 61 83 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi Damas ko'ringlar, 2014 yil ishlab chiqarilgan Damas. Kraskasini so'ragandim. Oldida mordasi da bor. Qolgan joylarida kraska yo'q, toza deyilyapti. Balonlarni ko'ringlar, mana adashmasam 13 razmerlik yumshoq balon qo'yib qo'ygan ekan. Mana shu qo'ygandan keyin endigina 2000 yurdik yangi balonlar kelgan deyilyapti. Salonlarni ko'ringlar. 2014 yilgi Damas 186 ming yurgan ekan. Bu o'zini yurganimi yo o'zgartirilganmi? O'zini yurgani. Xo'p, demak 14 yilgi Damas. Tonirovka oynalar. Ruxsati bor mi aka buni? Yo'q, ruxsat. Men ruxsat, ertaga ruxsat olinmaydi aka. Oldigi shart emas, deng. Hozir qarang aka. Mosti qanaqa buni? Ha? Mostiga javob. Most yo'q. Motor xadovlari yaxshi. Motor qilindi deyilyapti. Motor qilindi dedingizmi aka? 2000 o'yo'ladi. O, kalonkalar qo'yib qo'ygan ekansa yuqoriga. Xo'p, qarang aka, buni narxi necha bo'ldingiz endi? Qancha? 6000 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermadingiz? Qancha qo'ssa beraman? 6000. Qanchaga? 5600. 5600 ga bermadingiz. Kamni qo'ssa berasiz. Telefon nomerini aytasizmi qiziqqanlarga? 97 kodi bilan 418 0026. Telefon qilish orsinmi? Variant batareya nima deymiz? Yo'q, naqd. Faqat naqa beradi deymizmi? Eshitiladi bo'lsa, faqat naqa savdo qilamiz, o'shanga qarab telefon qila olsin deyapti. Aloqaga chiqa olasiz ishchi bozori. Bozoringiz yersin. Gazini ko'rsatmadingiz degani yo'q, gazini ko'ringlar mana. Gazi bor. Qo'qondan 2018 yilgi Damas'ni ko'ringlar. Xo'p, hozir bu Damas qatoridan o'sha 18-17 yilgilarni oldi turibdi. Balonini ko'ringlar, yaxshi holatda ekan. 13 mi u? Yangi, yangi balon, polilari bor.
129000 yurgan ekan-a. 2018 stoyka chexol i mana shu patalovlari ham. To'g'ri aytdimmi? Xo'p, aka buni qarang. Mosta ovoz bormi yo'qmi? Ovozi yo'q. Tonirovka oynalari. I bu yoqda balonni aytdi yangiligini, uni orqasida mana 65 talik temir metan. Qani buni 3-chi qator o'rindig'i. O'rindig'i uyda, salafdan. Uyda salafdan. Eskirib qolmasin deb ehtiyot qilib qo'ygansizlar. Xo'p, yuqorida ko'ringlar mana. Buni aka, kraskasini qayerda dediz? Kraskasini mana shu yerda petni. Mana shu yerda petni qo'ygan joy toza. Unga ham o'tganmi? Yo'q, o'tmagan. Xo'p. Narxi necha bo'ldingiz aka buni? 7.5 so'rayapmiz. 7.5 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermasiz? Qancha qo'ysa beraman. 7100 ga bermasiz. Telefon nomeringizni aytasizmi? 90 kodi bilan 343 6440 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Variant batareya o'tyapsa. Faqat naqqa beramiz, o'shanga qarab hisobini chiqarib telefon qilsin deyapti egalari. Shuni inobatga olib Damas'ta biridan so'raganlarga mana do'stlar, Qo'qondan 2000-yil ishlab chiqarilgan Damas 1 12 balon ekan-a. 12 balon. Chexol poli endi o'zini davrida qilingan. Yurgani ahamiyatsiz endi bularga o'zgarib ketgan. Xo'p, buni mo'sida ovozi bormi aka? Ovoz yo'q. Ovoz 2000-yil Damas'ta mo'sida ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q. Qani bitta salonni ko'rsataylik-chi? Xo'p, salonlarini ko'ringlar mana. Bu yoqda mana pioner ikkita kolonka qo'yib qo'yilgan. Chiqaradi, ek magnitofon yo'q, kolonka bor, magnitofon yo'q aka. Magnitofon qo'ymagan ekan. Kallasini olib tashlagan ekan. Kallasini olib tashlagan ekan. Lekin kolonka ishlaydimi? Ha? Kolonkalar? Ishlardi. Ishlardi dedi. Kraska qanaqa? Kraska polniy. Polniy kraska, 2000-yil polniy kraska, gaz temirmi? Ha, temir. Gazlari temir metan 65 talik 12 balon. Shunkami bu? Ha, shunki. Rostdan shunkami? Shunka, ustida shpakilovka. Shpakilovkadan shunka qilingan-da? Ha. Xo'p, narxi necha bo'l buni? 3.5 nozgina tushib beramiz. 3.5 ming kami bor kelishiladi. Qanchaga bermayapsiz? Qancha qo'ysa beraverasiz? 3200 ga bermadi aka. 3200 ga bermadingiz. Rostdan 3200 ga polni kraska mashinani. Nasiyasi bilan. Ha, nasiyaga edi. Naqqa bo'lsa, tak. Naqqa 3.5 dan tushib beraveramiz. Nomer berasizmi qiziqqanlarga? 90 kodi bilan. 292. 51.19 ga telefon qilish orada. Hujjatda muammo yo'qmi? Yo'q. Dokumentda bo'lmaydi. Damas'ta yili eskiroqlardan bo'lsin deganlarga ko'ringlar, ikkitasi birda xohlovchilarga 2015 yilgi maloshni svetda, xohlovchilarga 2012 yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi ikkita Damas e'tiborlaringizga havola etamiz. Buni hozir bir chekadan aytish kerak bo'lgan narsalarni aytamiz. Putlar qo'yib bo'lgan ekan Damas 2012 yilgisiga ko'ringlar. Balonlar 12 mi aka? 12 diska balonda. Polik 147 ming. Bu o'zgarib ketganmi yo o'zini yurganimi bu? Kammasi belga nisbatan. Odamlar 2 yilda yurib qo'yapti bu burabeyda. Bu Damas bo'lib turib endi 147 ming yuribdi. Xo'p. Ko'yni bo'lmaganlar tekshirish bo'laveradi, hijolatchilik joyi yo'q. Kraskasi nima deymiz aka buni? Kraskasi hozirda bo'lgan. Kraskasi zang panellari yana sepilgan. Zang panellariga pardoz sifatida sepilgan atak kaltak yo'q demoq. Shunaqami? Kaltak ular yo'q deb aytilyapti. Mosta nima deysiz ovozini? Yo'q. Ovozi yo'q. Motor haydovchi korobka. Yaxshi, xarajat yo'q. Narxi necha pul buni aka? 6.5 ming kami bor kelishiladi. Nega jinda yili yangiroqdan kerak desizlar? 15 ham bor ekan. Bunisi maloshni svetda. Xo'p, ko'ringlarchi, pollashunka bo'lganmi? Shunka bo'lgan. Bunisi shunka, ko'ringlar mana uchala qator o'rindig'i, salonni ko'ryapsizlar bu yoqda. Bunda mosta qanaqa ovoz aka? Bunda ham ovoz yo'q. Xo'p, gaz temir. Xo'p, salonlarini ko'ringlarchi, chexol poligini endi gapirmasa ham bo'lar, ko'pchilik gapirsam gapirmay qoling deydi. 167890 km yurgan 15-yilgi maluchni Damas. Kraskasi qanaqa aka buni? Demak, bu avtomobil ham kraska toza. Xo'p, ikkala ko'rsatayotgan Damas ham kraskalari toza deyilyapti. Ishqibozlari bir qator baribir tekshirib olaverasizlar, hijolatchilik joyi yo'q. Buni aka narxi necha bo'ldingiz endi? 7000? 7000.
7000 kami bor kelishamiz deyapti egalari. Ja, u 18, 19 narx bo'lib ketdi deganlarga nima deymiz aka? Sastiyana bunda ham ashta qadimizmi? Sastiyamiz yaxshidimi? Xo'p. Telefon nomer berasmi qiziqqanlarga? 90 kodi bilan 565 00 44 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Aka, bularning savdosi qanaqa bo'ldi bugun? Necha pulga bermadingiz? Necha pulga qo'ysa berib yuborasiz? Buni 6.5 qildi. Buni 6.5 so'rashdi. Narigini 5900 so'rashdi, bermadingiz. Buni 6.5 so'rashdi, bermadingiz. Demak, kamini qo'shganlarga mashinaning tepasida dagovor qilamiz deyapti. Mashina kimga ma'qul kelsa, aytilgan raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan navbatdagi Damas'ni ko'ringlar. 2013-yil ishlab chiqarilgan Damas'ni oppog'i. Xo'p, 13mi va 12mi? 12 ekan. 12 Cherokee'ga tortyapti razmeri ko'rinishdan. Xo'p, polilari bor ekan. Ishlab chiqarilgan yili 2013. Yurgani mana 514 ming mana Damas'ni ko'p yurganidan. Buni oldin ko'rsatganlarim kamroq yurganlar edi. Buni mana 514 ming yurgan ekan. Aka, kraskalari qanaqa buni? Polni asujit. Demak, 2013-yilgi Damas polni asujit bo'lgan ekan. Kraska usti. Gaz 80 tami, sıkkan mı? Demek gazı 80 tali ekan. Demek 65 tali boshqa Damaslarga qaraganda uzoqroq, ko'proq yuradi. Shunaqami? Qancha yurishini aytib olmaysizmi? 300 yuradi. 300 yuradi. Qolganlarchi 65 talilar. Ular 200 dan oshadi. Xo'p, buni aka mo'sta ovoz bormi? Yo'q. Motor xadovoy korobkalarichi. Yo'q, yemaydi. Narxi necha bo'lmiz aka buni? Narxi 5000 kam bor. 5000 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermadingiz? 4600, 4700 so'rayapti, bermayapsiz. Kamni qo'ssa berasiz, xudo xolasa. Telefon nomeringizni aytasizmi? 91 kodi bilan 152 12 92. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Variant batareya bormi yo'qmi? Faqat naqqa kelishamiz deyapti, o'shanga qarab telefon qila olasizlar. Do'stlar, ko'ringlarchi, 2015-yilgi Damas'ning kraskasi toza deb aytib o'tilayotgani 12 razmerli diska balonda bizga mana shu 2015-yilgi Damas'ni egalari kraskasi toza deb aytib o'tishyapti. Endi ishbozlari olishdan oldin, kelishishdan oldin bir qator tekshiruvlar orasida yurgani 146 ming ekan. O'xshashlikni qarang, u yerda ham bitta maloshnida syomka qildim, u ham xuddi 146 ming yurganida. Ha, bu ham 2015, bu ham 146 ming yurgan ekan. Hop. Polilar qilgan ekansiz. Mosta ovoz bormi? Mostida ovozi yo'q deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, ko'ringlarchi orqalarini, pollari, shunka, patolog chexol, stoyka chexol, endi Damaslarga qilinish kerak bo'lgan narsalar bular endi. Xo'p. Balon rabochiy 12 65 talik metan, temir. Narx nech bo'lar aka buni? 7000 dan tushadi. 7000 kami bor kelishiladi. Motor xadovoylar yaxshimi? Xarajat qilmayapti. Xo'p, bugun qancha bo'ldi savdosi? Necha pulga bermadingiz? Necha pulga qo'ysa berib yuborasiz? 66. Qancha? 66 ga bermadingiz. Kamini qo'shganga berasiz. Telefon nomeringizni aytasizmi? 90. 90 kodi bilan 640 93 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Variant batareya nima deysiz? 5-10 kunga kelisha olamiz, ya.